Salom, aloqada Fesi, точнее, sizlar bilan Fesi. И man chiqazolmagan videolarimni sizlarga aytmoqchi edim. O'zi mana bunaqa video chiqazmoqchi edim boshidan. Lekin birinchidan ovozim chiqmay qolgan, ikkinchidan g'alati chiqqan. Ikkinchi video музыкальный стул edi Robloxda. Bu yerda ham ovozim chiqmay qolgan. Lekin bu yerda KG bilan olganmiz. Yana mana bunaqa video, lava haqida sheyishga esimdan ham chiqib ketgan даже. Shu nimadir haqida edi. Bu yerda ham nimadir haqida video olmoqchi edim o'zi boshidan. Keyin mana bunaqa videom ham bor edi. Lekin videoda ovozim o'chib qolgan. O'shaning uchun hamma bilan birga bo'lolmaganman. Crystal Cutga chiqazishgan videoni man o'chirib tashlaganman. И mana bunaqa video. Faqat Minecraft ovozi eshitilgan. Ovozim o'chib qolgan. Bu yerda Lukas bilan Crystal bilan olayotgandim. Keyin oxirgisi игра в кальмара. Lekin bu yerda Crystal o'lib qolgandan keyin сразу hamma u videoni o'chirgan, ketgan, o'chirib tashlab bu videoni. Обалди, сколько снега намело! Mana Hey, bu yerda o'sha ovozim. What's your name? Andrei. Ismini bilib What's turib, your "What's your name?" name" deganman. Andrei. Hey. Jingle bells, jingle bells. What? Bu прикол emas edi. Men rostdan ismingni so'rayapman. U тупой. Ismingni ayt. Jingle Bells emas. Mayli. Xayrlashib qo'y. Xayrlash. Hey. Xayrlashasanmi? Чё-то xayrlashmayapsan desam. Пригласить Вику на свидание. Vikani to'y qilishga chaqiryaptim. Свидание. Тупой mi? Xayrlashchisi. Xayr, sizlarga. Bu xayrlashgisi kelmasa, o'zim xayrlashaman. Mayli, mandan ham sizlarga xayr.